Keyingi mavzu analgetikler doğrusudur. Bu analgetik grubu ham neyrotrop ta'siriga ega bo'lgan grupga kiradi. O'zini farmakologik ta'sirlari bo'yicha o'sha narkoz chaqiruvchi, uxlatuvchi grupga yaqin bo'ladi. Bu mavzu bo'yicha biz gaplashamiz quyidagi asosiy masalalar bo'yicha. Şu grupga taalluqli masalalar bo'yicha gap bo'ladi. Birinchisi, mana shu grupga umumiy xarakteristika beriladi. Keyin mana shu grupga kiruvchi preparatlarning tavsifi, klassifikatsiyasi. Ham mana shu klassifikatsiyaga tasnifga qarab shu tasnif bo'yicha guruhlarga farmakologik xarakteristika to'g'risida gap bo'ladi. Shu guruhga kiruvchi preparatlarni dori vositalarini farmakologik ta'siri, ta'sir mexanizmi, ularni ishlatilishi, ishlatishga man qilinishi, zaharlanishi, unda ko'rsatilgan yordam to'g'risida gapiramiz. Keyin mana shu guruhga kiruvchi preparatlar har biriga xarakteristika beriladi. Mana shu tartibda asosan shu tartibda hozirgi ma'ruza bajariladi. Birinchi gapiriladigan gap shu analgetika nima degan so'z. Analgetikdan ma'nosi, so'zini ma'nosi shundan iboratki, bular og'riq qoldiradigan yoki og'riqsizlantiradigan preparatlar degan so'z. Demak, analgetiklar deb biz og'riq qoldiradigan preparatlarga aytamiz, dori vositalariga aytamiz. Mana shu og'riq qoldiradigan preparatlar tibbiyot amaliyotida juda ko'p ishlatiladi. Shu har xil sabablar bo'yicha bo'lgan og'riqlarni qoldirish maqsadida. Kuchli og'riqlarmi yoki kuchsiz og'riqlarmi? Shularni qoldirish, shularni yo'qotish maqsadida bular simptomatik ta'sir qilib shu og'riqni yo'qotadi. Shu og'riqlarni og'riq sezishini, og'riqni his etishni kamaytiradi. Shuning uchun bularni og'riq qoldirish dorilari deyiladi. Bu guruhga o'zini farmakologik ta'siri bo'yicha, ta'sir kuchi bo'yicha, ta'sir mexanizmi bo'yicha shundan bir qatorda ularni ishlatilishi bo'yicha, berilishi bo'yicha ham kimyoviy tuzilishi har xil bo'lgan bo'yicha turli preparatlar kiradi. Ularni soni ancha muncha. Ular har xil. Mana shuning uchun ularni o'rganish uchun, ularda ma'lumot bo'lish uchun, ularni to'g'ri ishlatilishi uchun, ular to'g'risida to'g'ri farmakologik tasavvur bo'lish uchun ular tasnif qilinadi. Ularni shu asosiy ta'siri bo'yicha, farmakologik ta'siri bo'yicha bular ikki guruhga bo'linadi, katta guruhga. Birinchisi narkotik analgetiklar. Narkotik analgetiklar. Ikkinchisi esa ikkinchi guruh non-narkotik analgetiklar. Biz boshlaymiz narkotik analgetiklar to'g'risida. Qanaqa preparatlar, qanaqa guruh, qanaqa ta'siriga ega? Mana shular to'g'risida gaplashamiz. Demak, analgetiklar birinchi guruhga kirgan narkotik analgetiklar bula shunday dori preparatlariki, shunday vositalarki, o'zini nomi ko'rsatib turibdi. Narkotik ta'siriga ega. Shu bilan birga ular og'riq qoldiradi. Mana shuning uchun bular narkotik analgetiklar deyiladi. Mana shu nomni kelib chiqishi mana shu guruhga kiruvchi preparatlar farmakologik ta'siriga bog'liq. Mana shu farmakologik ta'sir tufayli kelib chiqqan bu nom.
Bu guruhni paydo bo'lishi, farmakologiyada, tibbiyotda paydo bo'lishi mana shu ko'knori bilan bog'langan. Ko'knori tarkibidagi alkaloidlar bilan bog'langan. Sizlar farmakognoziyadan, boshqa fanlardan sizlar xabarli bo'lish mumkin, kerak. Mana shu ko'knorini tarkibida o'zida etilgan bo'lagi ko'p gapiriladi, qora dori. Optot asrida chiqib o'tgan so'kni qotib qolgan, qop qora rangiga bo'lgan qurib qolgan so'k shirasi. Mana shuni qora dori deydi. Mana shu qora dori tarkibida har xil alkaloidlar bor. Lekin ularning ichidan shu alkaloidlar ichidan asosan kimyoviy tuzilishi bo'yicha ikkita guruhga taalluqli alkaloidlar bor. Bir xil alkaloidlar fenantren tuzilishiga loyiq. Fenantren tuzilishiga o'xshaydi. Yoki fenantren tuzilishiga ega. İkinci xil alkaloidlar izoxinalin tuzilishiga ega. Shuning uchun shu alkaloidlar ikkita guruhga bo'linadi. Fenantrenli alkaloid ham izoxinalin guruhidir. Fenantren tuzilishiga ega bo'lgan alkaloidlardan birinchi o'rinda turadi bu morfiy. Mana shu morfiy alkaloidi, mana shu qora doridan olinadigan alkaloidlar ichida miqdori jihatdan birinchi o'rinda turadi. Undan tashqari o'zini farmakologiya ta'siri bo'yicha boshqa ta'sirlar bo'yicha birinchi o'rinda turadi. Yoki morfiy o'zini farmakologik ta'sirlari bo'yicha ishlatilishi bo'yicha mana shu narkotik analgetiklarni asosiy alkaloidi hisoblanadi. Ha, buni preparati morfin gidroxlorid. Lakin morfin gidroxlorid. Mana shu morfiy alkaloid sifatida 1806 yilda Sir Junior tomonidan birinchi marta ajratib olingan qora doridan. 1806 yilda Sir Junior tomonidan toza holda olingan alkaloid. Ha, 1952 yilda shu sintetik yo'lda olingan. Lekin sintetik yo'lda olinish juda murakkab bo'lgani uchun uni texnologiyasi juda ham murakkab bo'lgani uchun hozirgi paytda sintetik preparati yo'q. Faqat tabiiy alkaloid sifatida bu preparat ma'lum. Demak, shu narkotik analgetiklarning asosiy preparati morfiy bo'lgani uchun biz sizlarga hozir mana shu morfin gidroxloridi preparatini, alkaloidni yoki asosiy farmakologik ta'sirlari to'g'risida gaplashamiz. Bu alkaloidni, bu preparatni farmakologik ta'siri organizmga bo'lgan ta'siri ikki tomonlama. Asosiy ta'siri markaziy nerv tizimasiga qaratilgan. İkinci ta'siri bu silliq muskullarga qaratilgan ta'sir. Demak, morfiy preparatning farmakologik ta'siri ikki xil. Markaziy nerv tizimasiga yoki neurotrop ta'sir, ikkinchisi silliq muskullarga bo'lgan ta'sir yoki miyotrop ta'sirga ega. Neurotrop ta'siri qanaqa? Neurotrop ta'siri, men qanaqa aytib o'taman, bu markaziy nerv tizimasiga bo'lgan ta'sir. Mana bu ta'sir ham farmakologik jihatdan turlicha. Yoki morfinni markaziy nerv tizimasiga bo'lgan ta'siri har xil yo'sinda bo'ladi. Turlicha bo'ladi.
asosan morfi ta'sir ko'rsatadi markaziy nerv sistemasiga. Birinchi ta'siri bu tormozlovchi ta'sir ayrim markazlarga. Ikkinchi ta'siri shundan bir qatorda qo'zg'atuvchi ta'sir ayrim markazlarning faoliyatini oshiradi. Demak, morfinning markaziy nerv sistemasiga bo'lgan ta'siri asosan ham tormozlovchi, zaiflashtiruvchi, ham qo'zg'atuvchi ta'sir. Mana shu tormozlovchi ta'sir qanaqa? Qaysi markazlarning faoliyatini tormozlaydi? Bu ta'sir bo'yicha morfinni asosiy preparatni, morfin gidroxlorid preparatni asosiy farmakologik ta'siri tibbiyot amaliyoti uchun zarur bo'lgan qimmatbaho ta'siri bu og'riq qoldiruvchi ta'sir. Morfin markaziy nerv sistemasiga tormozlovchi ta'sir ko'rsatib, og'riqsizlantiradi. Og'riqlarni bartaraf qiladi. Og'riq sezishni, og'riq sezgisini, og'riq his etishni yo'qotadi bular. Kamaytiradi. Qanaqa og'riqlarni kamaytiradi? Asosan kuchli bo'lgan, har xil jarohatlar bilan bog'liq bo'lgan, masalan, oyoq sinishi, jarohatlanish, travma da bo'ladigan kuchli og'riqlar. O'tkir og'riqlar. Mana shunga o'xshagan og'riqlarni qoldiradi. Undan tashqari. Ayrim organlarni yallig'lanishidan kelib chiqadigan og'riqlar yoki o'sha to'qimalarni ma'lum bir sabab bilan nekrozga uchrashi yoki o'sha to'qimalarning o'lishi bilan bo'ladigan qattiq og'riqlar. Masalan, miokard infarktida yoki miokardning bir qismi qon tomiriga tromb yig'ilib nekroz bo'lsa, bunda juda qattiq og'riydi. Shunday qattiq og'riydiki, kardiyaga shoklar beradi bu og'riqlar. Mana shunga o'xshagan og'riqlarni morfin qoldiradi. Yoki bada osti bezini o'tkir yallig'lanishi. O'tkir pankreatit deydi bu. Bu shunday qattiq og'riq sezgisi bo'ladiki, bunga chidab bo'lmaydi. Bu og'riqlar shok holatlarini beradi ayrim holatda. Mana shunga o'xshagan og'riqlarni qoldiradi. Yoki boshqa holatlarda umuman shu og'riq xuruji bilan ketadigan holatlar, qattiq og'riqlarni morfin ta'sirida va shu og'riqlar morfin ta'sirida ancha kamayadi. Bu morfinni asosiy farmakologik ta'siri, bu birinchi o'rinda turadi. Men nima uchun qaytaryapman buni? Bu so'zni. Bu asosiy ta'sir deyapman. Nima uchun? Og'riq qoldirish ta'siri birinchi o'rinda turadi. Asosiy ta'siri bu asosiy farmakologik xossasi deyapman. Nima uchun birinchi o'rin? Chunki mana shu ekzamen paytlarida ko'pchilik studentlar, talabalar noto'g'ri javob berishadi. Ularning tushunchasi noto'g'ri. Agar shu morfin to'g'risida so'rasangiz, ha bu eforiya beradi deydi. Yoki tinchlantiradi deydi. Bu noto'g'ri. Bunaqa ta'sirlari bor, lekin bu ta'sirlar ishlatilmaydi deyarli. Ishlatish uchun zarur bo'lgan ta'sir bu farmakologik ta'sir asosi bu og'riq qoldirish ta'siri. Shuning uchun sizlarda ham shunga o'xshagan javoblar bo'lmasligi kerak. Men o'sha talabalar shu eforiya beradi degandan keyin shu talabani so'rayman. Nima, shu eforiya olish uchun ishlatiladimi desam, yo'q deydi. Javob bo'lishi kerak. Morfin o'zining ta'siri bo'yicha asosiy farmakologik ta'siri bo'yicha bu og'riq qoldiradigan ta'sirga ega bo'lgan eng kuchli dori deyilishi kerak. Xo'p, mana shu ta'sir nima bilan tushuntiriladi? Ta'sir etish mexanizmi qanaqa? Mana bu yerdagi rasmda keltirilgan mana bu yerda og'riq sezish markazi
Şu jarohatlangan joydan impulslar nervlar orqali orqa miyadan kelib talamus orqali mana shu markazga miya postlarida joylashgan markazga og'riq sezadigan neyronlarga kelsa shundagina odam og'riqni sezadi. Agar shu impulslar qayerda bo'lmasin, to'xtatilsa, bloklansa, shularni o'tishda sindirilsa, demak u impulslar bu yerga kela olmaydi, og'riq sezilmaydi. Mana shunga o'xshagan ta'sir ko'rsatadi morfiy. Mana shu talamus miyani bosh miyani talamus qismida ko'rish tepaliklari bor. Zritelni bugri deydi o'rishchasiga. Bu miya poslavosti tizimiga qaraydi. Mana shu yerda mana shu og'riq sezish impulslarini olib kelayotgan nerv tolalari tugaydi. Boshlanadi yengil neyronlar. Yoki mana shu miyani qismida kelayotgan impulslar bitta neyrondan ikkinchi neyronga o'tadi. Morfiy ta'sirida mana shu impulslarning o'tishi ko'rish tepaliklarida, tepachalarida yoki talamusda shu impulslarning o'tishi morfiy ta'sirida to'xtaydi. Bu degan so'z shu impulsning keyingi davom etishi harakati, markazga bo'lgan harakati bo'lmaydi. Yoki shu markazga impulslar bora olmaydi, shu yerda to'xtaydi. Mana shuning uchun og'riq sezilmaydi. Degan fikr bor. Umuman olganda ta'sir mexanizmi juda murakkab. Haligacha juda ham bir aniq fikrlar yo'q bu to'g'risida. Har xil nazariyalar bor bu to'g'risida, va boshqa nimalar bor. Lekin ko'proq mana shu nazariya to'g'risida gap yuritiladi. Undan tashqari morfiy ta'sirida uni farmakologik ta'siri bo'yicha mana shu og'riqni his qilish qobiliyati kamayadi. Mana shuni hisobiga, demak, og'riq sezish markazining faoliyati impuls olmaydi, og'riq sezish markaziga impuls yetmaydi, ham shu og'riqni his qilishi, ham og'riq keltirib chiqarish bu yerda bo'lmaydi morfiy ta'sirda. Asosiy ta'sir etish mexanizmi mana shunday iborat. Keyingi paytda taxminan 1972-yil, 76-yillarda mana shu morfiyni ta'sir mexanizmiga taalluqli yangiliklar olingan. News degan olim, amerikalik olimlar mana shu hayvonlarni miyasidan morfiyga o'xshagan ta'sirga ega bo'lgan har xil moddalar topishdi. Bular o'zining tuzilishi bo'yicha neyropeptidlar hisoblanadi. Neyropeptidlar. Birinchi topilgan shu neyropeptidlar morfinga o'xshagan ta'sirga ega bo'lgan neyropeptidlarning nomi qo'yildi. Endorfin deb nom qo'yildi. En degani ichki, morfiy yoki organizmni o'zining ichidagi morfiy degan so'z. Endorfin. Keyinchalik bir 5 yildan keyin nimada tuyalarning miyasida ham shunga o'xshagan neyropeptidlar topildi, buni endorfin deb nom qo'yishdi. Kechirasizlar. Enkefalin deb nom qo'yishdi. En degan ichki, kefalin miya. Mana shu neyropeptid keyinchalik yana boshqa turlari topildi. Ularning soni avval hozirgi paytda ancha muncha. Faqat miyada emas, bular boshqa joyda ham bo'lishi mumkin ekan. Bularni asosiy ta'siri shundayki, bular og'riqsizlantiradi. Og'riqni qoldiradi bular. Bu ta'siri bo'yicha morfiyga o'xshaydi. Shuning uchun bularni tabiiy morfiy deydi. Demak, organizmning o'zida ham shu morfiyga o'xshagan moddalar bor ekan. Endi shu sababdan har xil savollar paydo bo'ladi. Bu organizmda qanaqa bu morfiy o'zidan o'zi morfiyga o'xshagan narsalar ishlab chiqaradi? Nega ishlab chiqarilgan axir bu? Mana shu odamning evolyutsiyasi taraqqiyoti boshlanish paytida og'riq qoldiradigan dorilar bo'lmagan-ku axir bu. Organizm o'zi shunga moslasha borgan. O'sha paytda ham o'sha odamlar ham har xil jarohatlar olgan-ku axir. Shu jarohatlarni
kemiktirish maqsadida organizmning o'zi shunga moslanib, mana shunga o'xshagan morfinga o'xshagan og'riqsizlantiradigan ta'sirli moddalarni ishlab chiqargan. Xo'p, bu moddalarning qanaqa yaxshi tomoni bor? Yaxshi tomoni shuki, bular o'zining ta'siri bo'yicha morfindan kuchli hisoblanadi umuman. Lekin morfinga xos bo'lgan, buni biz keyinroq aytamiz. Morfinga xos bo'lgan nojiya ta'sirlar bularda yo'q. Mana shu tomoni yaxshi. Mana shu tomoni yaxshi. Demak, morfinga xos bo'lgan salbiy ta'sirlar bularda yo'q. Shuning uchun hozirgi paytda mana shu neuropeptidlarni olish maqsadida morfinni o'rnini bosadigan nojiya ta'sir asorati kam bo'lgan preparatlarni olish uchun ko'p ishlar olib borilyapti. Har xil laboratoriyalarda, har xil institutlarda shu morfinni o'rniga berilishi mumkin bo'ladigan preparatlar to'g'risida ish olib borilyapti. Keyingi izlanishini ko'rsatdiki, mana shu neuropeptidlarni og'riqsizlantiradigan ta'siri opiat reseptorlar orqali bajarilar ekan. Yoki bularning ta'siri opiat reseptorlarini bloklash hisobiga shu ta'sir bilan bog'langan ekan. Opiat ta'sir reseptor degansi opi so'zidan olingan bu qora dori degan so'z. Reseptor qabul qiluvchi yoki o'sha ta'sirni qabul qiluvchi. O'sha og'riq impulsini qabul qiluvchi. Bu neuropeptidlar mana shu opiat reseptorlarni bloklar ekan. Shuning natijasida og'riq sezish bo'lmaydi. Mana sizlar aynan vaqtda shunday hodisalar bo'ladiki, bir narsamdan band bo'lsanglar, masalan bir narsa kesayotgan bo'lsanglar yoki bir ish bilan mashg'ul bo'lsanglar, o'sha jarohatlanish bo'lsa, katta bo'lmasa, shu jarohatlarni sizlar sezmaysizlar. Hattoki qon chiqqandan keyin ko'rasizlar, bu yerga bir narsa tegibdi-yu degan fikr bo'ladi. Lekin og'riq bo'lmaydi o'sha paytda, shuning uchun sizlar bunga ahamiyat bermaysizlar. Mana shunga o'xshagan og'riqlarni qolishi faqat endi hali dominanta degan nazariya bor fiziologiyada. Shu bilan tushuntirilishi ham mumkin. Shuni tushuntirilishi ham mana shu hali aytilgan neuropeptidlarning ta'siri bilan tushuntirilishi mumkin. Neuropeptidlar og'riqni qoldiradigan neuropeptidlar singari bular mana shu siz og'riqni sezmaysiz o'sha paytlarda. Hattoki urush paytida soldatlarga o'q tegsa ham bir xillari o'zi shuni o'q deganini bilmaydi, og'riqligini bilmaydi. Qon ko'paygandan keyin sezadi buni. O'zida ko'zimdan ko'rib, undan keyin jarohatlanganini sezadi. Mana shu og'riqlarni qoldirishda mana shu neuropeptidlarni roli bo'lishi mumkin degan fikrlar bor. Endi bizni alkaloidimizchi yoki preparatimizchi morfin gidroxlorid. Buni ham og'riqsizlantiradigan ta'siri ham mana shu aytilgan neuropeptidlarni ta'sir etadigan joyi yoki opiat reseptorlarini bloklanishi bilan tushuntiriladi. Boshqacha aytganda alkaloid morfinni, preparat morfinni ta'siri ham neuropeptidlarni ta'siriga o'xshar ekan degan fikrlar bor. Opiat reseptorlarini bloklash ta'siri bilan tushuntiriladi. Mana bu demak birinchi farmakologik ta'siri. Mana shu farmakologik ta'sir bor bo'lgani uchun morfin tibbiyot amaliyotida keng miqyosda og'riq qoldiruvchi sifatida ishlatiladi. Ikkinchi tormozlovchi ta'siri. Bu miya postlog'iga ta'sir etib, tinchlantiradi ham uyqu chaqiradi. Uyqu keltirib chiqaradi. Lekin bu uyqu juda yengil bo'ladi. Haligi oldingi mavzuda aytilgan uyquning ikkinchi fazasiga o'xshagan holatlar bo'ladi. Uyquning ikkinchi fazasiga o'xshagan yengil uyqu har xil tushlar bilan davom etadi, tush ko'rish bilan davom etadi. Aniq tushda ko'radi.
Mana shu tushlarni ko'rish uyquni yengilligi, yengil uyqu to'g'risida darak beradi degan so'z. Mana shu uyqu arzamagan bir kichkina ta'sir bilan ular uyg'onib ketadi. Uyg'onganda ham cho'chib uyg'onadi. Mana bu borfiga xos bo'lgan uyqu. Demak, tinchlantiruvchi ta'siri ham uyqu chaqiradigan ta'sir. Bundan tashqari, morfiy ta'sirda yana boshqa markazlarning faoliyati ham to'rmislanadi. Masalan, yo'tal markazining faoliyati to'rmislanadi, zaiflashadi. Terapevtik dozada. O'rtacha davolash dozasida. Shuning uchun ham morfiy yo'talni qoldiradi. Asosiy ta'sir etish mexanizmi shu yo'tal markazining faoliyatini zaiflash hisobiga. Bundan tashqari, morfiy terapevtik dozada o'rtacha davolash dozasida lekin kattaroq dozada o'rtacha dozasidan kattaroq dozada nafas markaziga ham ta'sir qiladi. Buning natijasi nafas olish faoliyati shayada. Yoki nafas markazini faoliyati zaiflashadi. Bu ta'sir, nojo'ya ta'sir, salbiy ta'sir shu morfina kattaroq dozasida yaqqol ko'rinadi. Bundan tashqari ayrim shaxslarda morfiy ta'sir qiladi, tormozlovchi ta'sirga ega bu qusish markaziga ham ta'sir ko'rsatadi. Lekin ayrim hollarda, masalan, itlarda, kuchuklarda morfiy ta'sirda mashhur qusish markazi qo'zg'aladi. Qayt qilish ham qayt qilish holatlari bo'ladi. Mana bu demak morfiy ta'sirida markaziy nerv tizimasida bo'ladigan to'rimizlovchi o'zgarishlar. Mana yana qaytarib aytaman, asosiy farmakologik ta'siri bu og'riq qoldirish ta'siri. Shuning bir qatorda yana boshqa ta'sirlar bor. Masalan, morfiy ta'sirida o'ziga xos eyforiya holati bo'ladi. Yoki kayf qilish holati bo'ladi. Mana shu kayf qilish holati yoki eyforiya holatida mana shu shaxs o'zini juda yengil sezadi. Yomon hislar, salbiy hislar hammasi yo'qoladi. Buni hisi bo'yicha hamma narsa ijobiy, kayfiyat yaxshilanadi, ham orom topadi. Mana buni kayfiyat holati, kayf qilish holati deyiladi yoki eyforiya holati deyiladi. Men aytib qo'yishim kerak. Mana shu eyforiya holatining bo'lishi mexanizmi haligacha aniqlanmagan. Bu o'ziga xos bo'lgan oliy nerv faoliyatining o'zgarishi morfiy ta'sirida. Yana aytib qo'yishim kerak. Mana shu eyforiya chaqirishi morfiyga bo'lgan morfiyning preparatiga bo'lgan qaramlikni bo'lishini asosiy sababchisi mana shu. Asosiy sababchilaridan mana bitta mana shu. Bundan boshqa sabablar ham bor. Mana shu eyforiya tufayli organizm ko'pincha shu preparatga, shu qora doriga, shuni saqlagan boshqa illatlarga moyil bo'lib qoladi, qaram bo'lib qoladi. Qo'zg'atuvchi yana qo'zg'atuvchi ta'sir qanaqa? Morfiy ta'sirda asosan ikkita markaz qo'zg'aladi. Yoki ikkita nervni markazi qo'zg'aladi. Birinchisi ko'z harakatini nerv markazi. Nervus oculomotoris deydi bu nervni, uni markazi mana shu nimada joylashgan. Mana shu yerda joylashgan. Mana bu yerda demak nafas markazi
Bundan tashqari qon tomir harakat markazi, men boya aytdim, qusish markazi. Shundan bir qatorda mana bu yerda berilgan yo'tal markazi. Mana shu morfiy ta'sirida mana bu adashgan nervni markazi qo'zg'aladi. Ham shundan bir qatorda qo'zg'aladi ko'z harakat nervini markazi. Nervus akkumulatoris markazi. Mana shu ikkita nervni markazi qo'zg'algani uchun shu nervlar qo'zg'alganda bo'ladigan holatlar yuz beradi. Masalan, ko'z harakat nervini markazi qo'zg'algani uchun ko'z qorachig'i morfiy ta'sirida torayadi. Bu bir. Ikkinchisi, adashgan nerv markazi qo'zg'algani uchun esa-chi? Vagus qo'zg'algani uchun, markazi qo'zg'algani uchun quyidagi hodisalar bo'ladi. Birinchi, yurak faoliyati yoki yurak urishi sekinlashadi, bradikardiya beradi. Chunki adashgan nerv yurak faoliyati uchun tormozlovchi nerv hisoblanadi. Bu nervdan ko'proq impuls kelsa, demak yurak ishi sekinlashib boradi. Bundan tashqari, shu tufayli so'lak ajralish ko'payadi. Shu sababdan. Bundan tashqari, bronxlar torayadi, nafas olish qiyin bo'ladi. Xuddi bronxial astmaga o'xshagan holat bo'ladi. Chunki bronxdagi sillaq muskullar qisqaradi. Ular adashgan nervdan innervatsiya oladi. Bu nervdan impuls ko'p kelsa, shu sillaq muskullar qisqaradi. Ham bronxlar torayadi, bronxiyalar torayadi, bronxiyollar torayadi. Bundan tashqari, mana shu tufayli shu markazni nervni markazini qo'zg'alishi tufayli ma'da ichak harakatlari kuchayadi. Sekretsiyasi oshadi. Morfiy ta'sirida ichaklar qisqaradi, spazm beradi. Ovqatni o'tishi qiyinlashadi yoki ovqatni masalan passaji deydi, harakati ichak bo'yicha harakatlari sekinlashadi. Siydik qopining sfinkteri qisqaradi, siydik ajralish qiyin bo'ladi. To'g'ri ichakning sfinkteri ham o'zgaradi, spazm uchraydi. Mana bu demak asosan shu morfinni adashgan nerv markaziga bo'lgan qo'zg'atuvchi ta'sir bilan tushuntiriladi. Demak, morfinni markaziy nerv sistemasiga bo'lgan ta'siri har xil ekan, turlicha ekan, har tomonlama ekan. Bu ta'sirlarni men aytdim, mexanizmini asosiy mavjud mexanizmlarini. Shuning uchun boshqa to'g'risida gap bo'lmaydi. Endi mana shu guruhga kiruvchi yoki morfinni o'zini ishlatilishi to'g'risida gaplashamiz. Bu preparatini, morfin gidroxlorid preparatini ishlatilishi uni farmakologik ta'sirdan kelib chiqadi. Asosiy farmakologik ta'siridan kelib chiqadi. Men asosiy farmakologik ta'sirini sizlarga aytdim. Og'riq qoldirish ta'siri. Mana shu ta'sir ishlatiladi. Og'riq qoldirish ta'siri ishlatiladi. Shunaqa kuchli og'riq bilan bog'liq bo'lgan har xil o'zgarishlarda, har xil kasalliklarda. Masalan, miokard infarktida. O'tkir pankreatitda. Buyrak toshini xurujida, o't pufagi toshini xurujida, rak kasalligida, ham qattiq og'riq bo'lgan paytlarda, undan tashqari, jarohatlanish bilan bog'liq bo'lgan hamma holatlarda, mana shu og'riqni qoldirish maqsadida bu ishlatiladi. Asosiy ishlatilishi shu. Qaysi kasalliklarda, qaysi hollarda man etiladi morfin?
Umuman olganda morfinni qayta-qayta yuborish 4 marta, 5 marta, 2 marta yuborish mumkin, 3 marta yuborish mumkin. Undan ko'p yuborish taqiqlanadi. Chunki qayta-qayta yuborilsa, men boya aytdim bu to'g'risida gapirdim. Shu preparatga qaramlik. Organizm shu preparatga qaram bo'lib qoladi. Shu organizmni qaytadan yuborishni talab qiladi. Muayyillik paydo bo'ladi. Buni morfinizm deydi. Buni keyinroq gapiraman. Narkoman holat bo'lib qoladi. Mana shu narsa bo'lmasligi uchun morfinni hozirgi paytda bilasiz, juda yaxshi bilasizlar. Morfin preparati juda qattiq nazoratga olingan. Bu preparat faqat shu juda imkoniyati boricha kam ishlatiladi, lekin boshqa iloj bo'lmasa, bo'lmagandagina bu morfin preparati o'rnini qoldirish sifatida berilishi mumkin. Endi shu tufayli savol bo'lishi mumkin. Domla bu 2-3 marta ishlatilgandan keyin yana ora davom ettiraversa, unda nima qilamiz? Unda morfin berish mumkin emasmi? Yo'q, berish mumkin. Qayta-qayta berish mumkin, ko'proq ham berish mumkin. Qaysi holatda? Faqat shu kasallikni oqibati yomon bo'ladigan holatda. Masalan, rak kasalligi. Juda qattiq og'riyapti. Ammo unda berishingiz mumkin. Chunki kasallik og'ir kasallik. O'limga olib keladigan kasallik. Umidsiz holatda mana shu morfin preparat og'riq qoldirish uchun berilish, qayta-qayta berilish mumkin. Bundan tashqari morfin berilmaydi. Yosh bolalarga ham qariyalarga, 60 yoshdan katta bo'lgan yoshi katta bo'lgan ham taxminan 4, 5, 6 yoshgacha bo'lgan bolalarga tavsiya etilmaydi. Chunki bu yoshdagi shaxslarni, ayniqsa yosh bolalarni nafas markazi mana shu morfinga ancha sezgirli yoki morfin ta'sirida mana shu yosh organizmni nafas olish funksiyasi buziladi. Yoki nafas markazi faoliyati susayadi. Qariyalarda ham shu ahvol. Shuning uchun iloji boricha bu nimalarga, yoshdagi bemorlarga morfin tavsiya etilmaydi. Yana morfin umuman olganda morfin og'rini qoldirish uchun ya'ni berilmaydi ginekologiyada, akusherstvada. Chunki homila tug'ish protsessida og'rini qoldirish uchun tavsiya etilmaydi. Chunki homilani nafas markazini tormozlab qo'yadi. Chunki bu yo'ldoshdan va sintadan yaxshi o'tadi morfin. Shu hisobga olinishi kerak. Xo'p, endi shu preparatimni ham morfin gidroxlorid preparatimni ham yoki alkaloidimni ham yoki shuni saqlagan o'simliklarni ham zaharlanish to'g'risida gap bo'ladi. Zaharlanish ikki turda ketadi bo'lishi mumkin. O'tkir zaharlanish ham surunkali zaharlanish. O'tkir zaharlanish shu preparatni yoki shuni saqlagan o'simliklarni, moddalarni katta miqdorda, katta dozada qabul qilinsa, shunda o'tkir zaharlanishi mumkin. Asosiy belgilari qanaqa? Bu yerda ham komatoz holat. Bu degan so'z. Demak, chuqur uyquga o'xshagan holat. Nafas o'ziga xos o'zgargan, nafas olish susaygan. Lekin mana shu nafasning o'zgarishi, nafas olish ham nafas chiqarish holatining o'zgarishi morfin uchun asosiy belgi hisoblanadi. Mana shu o'tkir zaharlanishda qanday o'zgaradi shu nafas? Nafas to'xtaydi. Keyin sekin asta boshlanadi, tag'in chuqurlashadi.
Deyinsəki, hansı çəkinsə pəsəyib-pəsəyib yenə yol gedər. Yenə bir ar vaxt doğru ötkəndə ki, yenə çəkin-çəkin başlanır da, yenə yol gedər. Mənə bunu chain stock snapası deyidi. Chain stocks. İki de alım, bir payda, ben şu morfi tasarı da zaharlengen adamda bu nefeste o gelişini birinci payda topken, ama bu doğrusu da haber vergen. Şunun için bunların namiga koyulgen bu, chain stocks nefes. Ben şu, şu zaharlengen adam nefesiye karab durup, bu yerde morfi imdan zaharlengen değişmiyor. Peki morfi nasıl? Morfi tasarı da nefesinin bunda özgürlüğü neticesi de organizmde kislorot yetişmezlik haletleri yüz verir. Hipoksiya haletleri yüz verir. Çünkü bu nefesinin bunda buluşu opkada ventilasyon buluşu. Ventilasyon buluşu kemiyordu. Demek organizmde zarur bulan kislorotunu alış havada kemiyordu. Bana bu demek morfiyimden zaharlanışta burada degen bilgilerin bittesi. Bundan taşkara. Kalgen bilgiler, simptomlar. Kalgen bilgiler, simptomlar. Morfiyinin asası farmakolojik tasarı boyunca yüz bir adı. Mesela, böyle yetildi. Morfiy dedik, koz hareket nervini merkezine kozgatıydı dedik. Zaharlanışta maşum merkezinin kozgarışı anca zorayadı. Bunun için koz karaçığı zaharlanışta torayadı. Morfiy binem zaharlanan şahısta koz karaçığı tor bulaydı. Bunu taşkarı. Baya etildi. Adaşken nervini merkezine kozgatılgani için morfiy tasarı da bradikardiya bo'ladi dedik. Mana shu bradikardiya bo'lishi zaharlanishda ham juda yaxshi ovchiga chiqqan bo'ladi. Yoki yurak urishi sekinlashgan bo'ladi bularda. Mana demak, bu o'zgarishlar o'sha morfin asosiy farmakologik ta'siri bo'yicha demak, komatoz holati tormozlovchi ta'siri, nafasni buzilishi, markazga bo'lgan tormozlovchi ta'siri, ko'z qorayishining torayishi, bradikardiya bo'lishi şu etilgen nervlerin merkezinin kozgarışı neticesinde kep çıkar. Bundan taşkarı şu zaharlangan adamda tane temperaturası çüken boladı, hipoksiya halatı, kicilasli hipotermiya halatı boladı ve başka halatlar. İtmaşımayın ki morfiyumdan zaharlanışlıkta özgü xas bugün bilgiler anıq. Böyle nefesli özgarışı ve başka başkalar. Yardan masalası kandı boladı. Birinci geldi, imkaniyet boşa şunda, şu morfiyge zid bugün preparat var. Nalarfin hidroklorid preparatı. Uşbu doğru vasitası, uzun farmakologik tasarı boyunca morfiy hidroklorid preparatıga konkurent antagonist hisoblanadi. Bu degan söz, morfiyni tasir qilgan effektlerini tasir farmakolojik tasarını bütünle yok atadı degen söz. Şunun için bu preparat eğer imkaniyeti olsa, verilse, birinci geldi verilse, kayıt kılınken uzgarışların hamasını var taraf yeterli. Eğer imkaniyet bulmasa, bu preparat, bu doğru vasitası bulmasa, onda başka preparatla verilişi mümkün. Mesela, ayrım vaxtlarda şu atrafin verildi. Çünkü atrafin tarısı tasarı da morfini parasimpatik nervler, hali etilgen nervler merkezine bugün kozgarışı neticesi kep çıkadıkan bradikardiya haleti kusuş haletleri koz karışığını tarayış haletleri atropin tasarı da bartaraf etilirdi. Çünkü atropin parasimpatik nervlerini ahirini, yani en haline reseptörlerini blokluydu. Bana şunun için bu cihazdan atropin
مورفيا انتاجانيست خصوصاً بو تأثر بالواسطة انتاجانيست ريبارات سبتي بيرليش ممكن نفس مركز نفس حالة جديم قطو ازگرگن بوسا او پایتا بيرليش ممكن سنی نفس آلدرلش ممكن کسلارود بيرليش کرد اگر جدا بومی دیگم بوس نفس شیع وسکن بوس ادن تشکره نفس ادن دیپکلر بيرليش ممكن Bundan tashqari qaysi yo'l bilan qabul qilinishdan tashqari bu preparat inyeksiya qilinganmi yoki bu alkaloidni saqlagan har xil taomda qabul qilinganmi, o'simlikda qabul qilinganmi, moddalar qabul qilinganmi. Bundan tashqari shu zaharlangan odamni maddasini oksidlovchi moddalar bilan kaliy permanganat birini Minge bugün nispet konsentrasyası da, 1-2 minge bugün nispet konsentrasyası da zond arkalı yuvuş gerek. Zondına yuvuş uzağa vakit devam ettirirler. Çünkü kondigi bugün morfi madana şekliyem şildik pardesi arkalı çıkadı boşlukka. Maşı uşa kondan şu boşlukka çıkı, mesela madaga çıkan morfinin tasarını yok atış için, onu oksidlaş için oksidlovchi modda permanganat kaliy bilan eritmasi bilan yuvilish kerak. Yuvilish uzoq muddat davom etiladi. Qachonki o'sha yuvilgandan keyingi yuvindiq suyuqlik o'sha permanganat kaliyning rangida pushta rangida bo'lishi kerak. Agar u yerda morfiy chiqayotgan bo'lsa, shu morfiyni oksidlanayotgan bo'lsa, mana shu kaliy permanganatni rangi rangsiz bo'lib qoladi. Pushta rangi yo'qoladi. Bu degan so'z demak, morfiy u yerda bor degan so'z. Agar shu yuvilayotgan eritmani rangi yuvilib bo'lgandan keyingi rangi o'zgarmasa, pushta bo'lsa, demak morfiy davom bo'ldi degan so'z. Bundan tashqari o'sha nima zaharlangan odamni holiga qarab har xil simptomatik tadbirlar ko'riladi. Masalan, grelka qo'yilishi mumkin. Mana shunga o'xshagan tadbirlar qilinadi. Bu demak, o'tkir zaharlanishda bo'ladigan o'zgarishlar ham ularga yordam masalasi. Ikkinchisi, surunkali zaharlanish. Buni morfinizm deydi. Narkoman holati deydi. Afsuski, mana shu ta'sirga ega bo'lgan ayrim dorilar, mana shu qora dori, nasha deysizlarmi, boshqalar bütün dünyada biznes qilish uchun ekiladi, tayyorlanadi. Ayrim shaxslar shu bilan atilyapti, shu pul topish maqsadida shularni tayyorlaydi. Sizlarda xabaringizlar bo'lsa kerak, bu to'g'risida radioda ham beradi, gazetalarda ham yozadi, televizorlarda ko'rsatadi bu to'g'risida. Mana shu mafiyalarni ko'rsatadi. Chunki mana shu shunga o'xshagan preparatlarni ta'siri natijasida shu ifori chaqirishi sababli og'riqni qoldirish xususiyatiga ega bo'lgan farmakotasini bo'lishi mana shu narkoman holatini chaqirishi jamiyat uchun juda katta xavf hisoblanadi. Mana shu narkoman holatini bo'lishi ko'p noxush holatlarni, baxtsiz holatlarni keltirib chiqaradi. Oilani buzilishlari. Bundan tashqari jamiyatda bo'ladigan har xil xunuk hodisalar, bezoriliklar, o'g'riliklar, birovni hayotiga qasd qilishlar. Bularni ko'pchiligi mana shu narkomanga xos bo'lgan ma'lum bir boshqichada sodir qilinadi bo'ladi. Bu mana shu narkoman holatini kechishiga bog'liq, o'sha organizm o'ziga bog'liq. Surunkali zaharlanishda demak mana shu morfiy saqlagan
morfinga ta'siriga yaqin bo'lgan har xil moddalarni, har xil o'simlik nimalarini, ashyolarni saqlagan yoki umuman preparat, qora dorini qabul qilish natijasida mana shu organizmda shu qora doriga, morfinga, narkotik moddalarga qarab bo'lib qolishdan kelib chiqadi. Ayniqsa bu narsa yoshlar o'rtasida ko'proq tarqaladi. Chunki yoshlar har bir narsaga qiziqadi. O'zicha shu narsani qani bir ko'rib ko'rishi nima bo'larkin deb qiziqib bir marta shuni qabul qiladi yoki do'sti majbur qiladi yoki atalatdan shunga majbur qiladi. İkinci madde kabul kıyandı, sekiz yaşta şimdi organa başlıyordu. Bu, ben yetişim gerek, bu cemiyet için, aile için cidap hukuki nasıl hesaplanır. Çünkü bu halette, şu muayyillik halette de farklı özgürlükte böyledi. Başlangıç şu darkaman halatını, ya ki kalemlik halatını başlangıçta katı özgürlükle bu müydü? Şu şahs şuna şunge belirgenliğini bildir miydi? Peki onu yürüştürüşüden kısmen seziş bu başlangıçta. Da. Onu yürüştürüşü kısmen özgürlük. Mesela bu adamlardan çetra yürüdüğün bu kalırdı. Adam ova bo'lib qoladi bular. Odamlardan chetlashib uzoqroq yuradi. Bitta o'zi o'tirib xayol surish, xayol parastga o'xshagan holatlar bo'ladi bular. Masalan, alkogolizmda aksincha. Bular odamlarga intiladi, gaplashib, kulishib, hazillashib va boshqalar. A bu yerda bu aksincha. Mana bu asos belgilerden bittesi. Keyingi belgiler ishi anora bilinadi. Bular shu hayotga bo'lgan qiziqishi, oilaga misol uchun oilaga bo'lgan qiziqishi, oiladagi bo'lgan vazifalari sekin-asta bularda kamayib boradi. O'zining oilasiga bo'lgan qiziqishi, bolalarga bo'lgan muhabbati, g'amxo'rligi bular ham sekin-asta kamayib boradi. Hatta ki bula avukat masalası kekende ya avukatken kızıkmıyordu. Bularına miyası da bir tek asası dominant bana şu kara doğranı şuna başlayan bir topiş ve şunu istimar kılış. Şundan bir katar da ularda sekin asla ruhi uzgarışla başlanadı. Bana şu ruhi uzgarışların bittesi bu abstinensiya haleti. Buna abstinensiya holati deydi. Ruschasiga aytganda simptom lishenia deydi. Bu degan so'z mana shu misol uchun qora dori bo'lmasa topolmasa bunda xumorlik holati boshlanadi. Xumor qilish holati. Buni abstinensiya deydi. Abs degan so'z yo'q. Demak o'sha kayfga beradigan narsa yo'q degan so'z abs. Bu degan so'z xumor qilish. Organizm va shu misol uchun qora doriga bo'lgan talabni ko'p ortishi. Mana shu abstinensiya holati yoki xumorlik holati har xil o'zgarishlar bilan kechadi. Masalan, morfida ichki organlarning funksiyasi faoliyati buziladi. Masalan, qorin og'rig'i bo'lishi mumkin. Yurak atrofida og'riq bo'lishi mumkin. Qusishi mumkin. Qayt qiladi. Nafas o'zgarishi mumkin. Tana muskullari tortishib qoladi, tirishib qoladi. Mana shunga o'xshagan somatik o'zgarishlar bo'ladi. Bu abstinensiyani fizikoviy fazasi, o'zgarish fazasi. Undan bir qatorda ayrim dorilarda, masalan, morfinda ham qisman bo'ladi, ruhiy o'zgarishlar ham bo'lishi mumkin. Psixozga o'xshagan holatlar ham bo'lishi mumkin. Lekin bu holat psixik o'zgarishlar boshqa dorilarda bo'ladi. Masalan, kokainda ko'proq bilinadi.
Mana shu xumorlik holati o'sha shaxslarni ko'p narsaga majbur qiladi. O'g'irlikka ham borishi mumkin. Joniga qasd qilishga ham borishi mumkin va boshqa holatlarga borishi mumkin. Qaysi yo'l bilan bo'lmasin, ish qilib bular o'sha qora dorini, misol uchun qora dorini yoki boshqa narsani topish kerak. Bizni respublikamizda boshqa davlatlarda ham mana shu holatlarni kamaytirish uchun, yo'qotish uchun katta tadbirlar ko'rilyapti. Buni sizlar eshitasizlar, o'qiysizlar, to'g'risida juda katta ishlar chegaralarda, chunki bizani respublikamiz janubiy davlatlar bilan chegaradosh. U yerlarda bu narsa juda ham katta taraqqiy qilgan. Qora dorilar, boshqa shunga o'xshagan narkotik dorilar bilan biznes qilish juda avjga chiqqan. Chunki bu dorilar umuman jamiyatni sekin asta quritadi. Mana shu holat. Butun jamiyatni buzadi bular. Mana shu qaramlikka duchor bo'lganda faqat oilasidan ajramaydi yoki do'stlardan ajramaydi, umuman jamiyatdan chiqib ketadi. Degradatsiya, shaxsning o'zgarishi, odamga xos bo'lgan hislar yo'qolishi bilan davom etadi. Bundan tashqari, mana shu morfinizm tufayli organizmga tegishli bo'lgan boshqa tizimlarning funksiyasi, organlarning funksiyasi susayib boradi. Faqat shu markaziy nerv sistemasini ruhiy o'zgarishdan tashqari yana shu organizmni kasalliklarga bo'lgan qarshiligi kamayadi. Chunki ovqatning tayini yo'q. Faqat shu mulkayib qilsa. Shuning uchun bu morfinizmga duchor bo'lganlar boshqa kasalliklardan o'lib ketadi. Ayniqsa yuqumli kasalliklar, sil kasalliklari, venerik kasalliklar, sifilis kasalliklari, zahm kasalliklari, virusli kasalliklar bularda ko'proq bo'ladi. Tushunarli bular, nima uchun? Shuning uchun bularni umri ancha qisqa bo'ladi. Xo'p, endi bularga davo qilish qanaqa? Bularni davo qilish asosiy statsionarda olib boriladi. Asosiy maqsad shu narkotiklarni ular topish iloj bo'lmasligi kerak qabul qilish. Shundan bir qatorda kompleks ravishda har xil tadbirlar ko'riladi. Birinchi o'rinda turadi psixoterapiya. Bu bularni bemor demaydi. Shu shaxslari ruhiy holati o'zgarish kerak. O'zgartirish kerak. Shu sababdan har xil tadbirlar ko'riladi. Psixoterapiyaga taalluqli bo'lgan seanslar olib boriladi. Bundan tashqari, bular hamma vaqt bir narsani band bo'lishi uchun mehnat turida terapiya deydi. Mehnat terapiyasi, mehnat bilan davo qilish. Shunga o'xshagan boshqa tadbirlar ko'riladi. Bular hammasining tadbirlarining asosiy maqsadi shu ruhiy holatni o'zgarish. Bular mana shu narkotik narsani ziyonligini yaxshi tushunib bilish kerak. Shuni yengish kerak. Ularning irodasini mustahkamlash kerak. Mana shunga qaratilgan. Shu yo'l bilan davo qilish mumkin. Davo juda uzoq davom etadi. Lekin baribir asosiy hal qiladigan narsa o'sha shaxsni o'zi. O'sha shaxsni o'zini irodasini idora qila bilish xususiyatiga bog'liq bo'ladi. Endi mana shu morfin gruppasiga kiradigan preparatlarning izohi. Mana bu jadvalda asosiy preparatlar berilgan. Oldin bor edi bu preparatlar. Opi parashoki, opi ekstrakti,
o beyni tindirmesi. Bu preparatlar, gelin preparatlar hazır paytda işletilmiyor. Bütün de reçetelerden uçurulgen, verilmiyor. Lekin, kandadır malumat buluş gerek. Bu opiy bo'lgani uchun bunun tarkibida faqat morfiy emas, boshqa alkaloidlar ham saqlaydi. Masalan, papaverin saqlaydi va boshqalar. Lekin asosiy preparatlar mana aytilgan hozir morfin gidroxloridi, bu to'g'risida biz sizlar bilan gaplashdik. Bu asosan ampula holda chiqariladi, inyeksiya uchun inyeksiya qilinadi. Keyingi mana shu morfinga o'zining ta'siri bo'yicha ishlatilishi bo'yicha yaqin bo'lgan preparat bu tarkibida fakat morfi alkaloid emas, boshqa alkaloidlar bor, mesela papaverin saqlaydi. Bu amnopan preparat. Bu ham mana shu 1-2 foizli eritma holida asosan ampula holda chiqariladi. Buni og'riq qoldirish ta'siri morfiga nisbatan kuchsizroq. Lekin tarkibida papaverin bo'lgani uchun ko'pincha mana shu spazm bilan bog'liq bo'lgan og'riqlarda, masalan buyrak taşı, kuruşu ağrıqı da. Ya ki, safra, ot püfəgi taşı, kuruşu ağrıqına bağlı bugün kuruşta. Bunu tavsiye etmiş, maksatki muvaffuqdur. Keyingi preparatlardan, maşı grupaya kiradı, morfini sintetik orun basarları. Zaten bittesi pramidol preparatı bana verdi verilgen. Pramidol, sintetik preparat. Bu preparat Maşkovski laboratoriyası da, Maskova'daki bugün alım laboratoriyası da, Maskova'daki alım laboratoriyası da sintetik yolda alingen. Bu preparatla kendi farkı var morfiden. Ağrının kaldırış tasarı bu işe morfiden kuşsuz rak. Pramidol. Kuşsuz rak. Peki yine başka tasarıları, mesela eferiye biriş tasarı, pramidol da kem, anca kem. Bu diyen söz karamliğini kem, raşa karadı bu. Aynısı, morfiye khas bugün, nefes merkezine tormozlaşı tasarı pramidol da değerlik yok. Nefes merkezinden faaliyeti uzgartırmıydı. Kim uzgartırdı? Bana şunu için pramidol berilişi mümkün fakat orta yaşlı şahıslığa bir mallığa emas, belki berilişi mümkün yaş bolalığa yam, kariyelığa yam berilişi mümkün. Bu tamamen bu preparat morfi preparatından üstün turadı. Nacuya tasarını asaret bu maslaki tipayla. Bundan tashqari men aytdim qadamlini kam chaqara juda ham kam. Mashtomani yaxshi. Pramidol. Shuning uchun ham hozirgi paytda pramidol mana shu morfinni o'rin asosiy o'rin bosar preparati desam bo'lar. Bundan tashqari yana sintetik ravishda olingan preparatlar bor. Ularning ichidan aynasi fentanil preparati. Fentanil. O'zini og'riq qoldiruvchi ta'siri bo'yicha morfindan bir necha bor kuchli. Ancha kuchli. Lekin ta'sir muddati qisqa. Bu ham morfinga o'xshagan nafas markazini tormozlaydi, eyferiya holatini beradi. Shundan bir qatorda. Mana shu ta'sir bo'lgani uchun ko'pincha mana shu fentanil preparati neuroleptiklar bilan birga, masalan, droperidol preparati bilan birga neuroleptik analgeziya, bu to'g'risida men keyingi ma'ruzada aytsam bo'ladi, oldin ham aytgan edim. Shu qattiq og'riqlarni, masalan, morfiy yordamida qattiq og'riqni qolmasa, qoldirish iloji bo'lmasa shu og'riqlar, shunda mana shu fentanilni droperidol droperidol preparatı, neuroleptik preparatı bir tavsiye etiladi, yuboriladi. O'sha og'riqlarni juda yaxshi qoldiradi. Çünkü o'zining ta'siri bo'yicha morfindan kuchli. Lekin ta'siri qisqa muddatli. Ayniqsa miokard infarktida juda qo'l keladi bu preparatlar. Bulardan tashqari yana boshqa preparatlar bor. Masalan, shu fenantrin univega tegishli bo'lgan alkaloid kadein. Yoki metil morfin.
bu preparat o'ziga xos ta'sirga ega, morfindan farq qiladi. Masalan, og'riq qoldirish ta'siri morfindan ancha kuchsiz. Lekin og'riq qoldiradi, kuchsiz. Eforiya berishi juda ham kam. Kam. Lekin morfinga xos bo'lgan nafasni tormozlovchi ta'siri bunda deyarli yo'q. Shundan bir qatorda morfinga xos bo'lgan yo'tal markazini tormozlovchi ta'siri bunda yaxshi ko'ringan. Demak, kodeinni asosiy farmakologik ta'siri shundan iboratki, bu nafas markazini tormozlaydi. Boshqacha aytganda, morfinga xos bo'lgan bitta farmakologik ta'sir kodeinda yaqqol ko'rinadi. Shuning uchun ham hozirgi paytda kodein, uni boshqa preparatlar, kodein fosfat, jumladan bir qatorda etil morfin, dianin, shuning kodein bir-biriga juda yaqin preparatlar hisoblanadi. Asosiy yo'tal qoldiruvchi preparatlar hisoblanadi. Yo'tal qoldirish uchun beriladigan preparatlar tarkibiga kodein kiradi ko'pligi. Kotirpin, yo'talga qarshi bo'lgan preparatlar, tabletkalar, ishiga hammasi kodein kiradi ko'pincha. Bu preparatlar boshqa preparatlar bilan aralashtirilishi mumkin. Lekin o'zi kodein shu narkotik guruhga kirgan kirishi munosabati bilan bu ham buni ham berish iloji bo'lishi nazorat ostiga olingan. Shu sababdan hozirgi paytda shu narkotik ta'siriga ega bo'lmagan boshqa yo'talni qoldirgan dorilar chiqqanini yaxshi bilasizlar. Masalan, dibeksin preparati, glavutsin preparatlari va boshqa preparatlar. Ular o'zini ta'siri bo'yicha narkotik guruhga kirmaydi. Kodeinga xos bo'lgan nojo'ya ta'sir past bo'lsa ham, mana eforiya qisman beradi dedik boshqa. Shu mashq etilgan keyingi preparatlarda yo'talni qoldiradi, lekin kodeinga xos bo'lgan nojo'ya ta'sirlarda yo'q. Xavfli emas bu preparatlar. Mana shu asosiy preparatlari narkotik analgetik kirishi asosiy preparatlar mana shu. Shu bilan biz analgetiklarning birinchi guruhi bo'lgan narkotik analgetiklarga tegishli farmakologik ma'lumotlarni berishdik.